Muslimon uz. Boshingizga g'am keldimi aziz birodar, istig'for ayting. Qarzingiz ko'payib, kechalari uxlay olmayapsizmi? Unda istig'for ayting. Birovlarda haqqingiz bor, ola olmay diqqat bo'lib yuribsiz. Istig'for ayting. Aziz opa singlim, go'zal qizim, farzand ko'rmayapsizmi? Ko'zingiz namlanyaptimi? Nega farzand ko'rmayapman deb diqqat bo'lyapsizmi? Istig'for ayting. Hamma mana shu g'am va tashvishlarni kaliti bu istig'for. Qarzdorlar, bemorlar, hojatmandlar hammasi istig'for aytishi kerak. Alloh sizni bizlarni istig'forimizni qabul aylasin. Muslimon do'st.